Imom al-Buxoriyning qabriga tizzalab, emaklab yetib boraman. Ha do'stlar, bu voqea o'tgan asrning 50-yillarida sodir bo'lgan. Ya'ni 1950-yillardan boshlab arab davlatlarining neftiga bo'lgan muhabbat SSSR davlatini ham chetlab o'tmadi. Ya'ni arab davlatlaridagi neftga SSSR ham qiziqib qoldi. Shu fursatdan foydalanib SSSR xayoliga keldiki, arab davlatlari bilan yaxshi bir chiroyli munosabat o'rnatish. Bu davlatlardan birinchisi Livan edi. Qarabsizki do'stlar, SSSR va Livan davlatlari o'rtasida yaxshigina aloqa paydo bo'ladi. Ya'ni 1956-yilda Livan davlatining siyosat va jamoat arboblaridan biri Shayx Nadim al-Jisr SSSRga tashrif buyuradi. Lekin Kremlning rejasi shunday ediki, u insonni faqatgina Kiyev, Yalta, Sochi kabi shaharlarga olib borib, mehmon qilib, o'sha yerlarni ko'rsatish, aylantirish edi. Lekin u insonning asosiy maqsadi Imom al-Buxoriy mangu qo'nim topgan u insonning qabrlarini ziyorat qilish edi. U insonga aytishadiki, yuring sizni Kiyevga, Yaltaga, Sochiga olib boraylik. U inson aytadiki, menga Kiyev, Yalta, Sochi kerak emas. Menga Imom al-Buxoriyni qabrini ko'rsatinglar. Shayx Nadim al-Jisrning bu gaplaridan keyin SSSR davlatini bosh qotib qoladi. Agar deydi, bu insonni biz iltimosini qanoatlantirmasdan Livanga qaytarib yuboradigan bo'lsak, diplomatik aloqalar ana bu neft o'lgur rasvo bo'lishi mumkin. Shunday ekan O'zbekistonga tinchgina olib boramizda Imom al-Buxoriyning qabrini ko'rsatamiz. Toshkentga chiqishadi SSSR davlati. Toshkentdagilar aytishadiki, Imom Buxoriy deb atalyapti. Ya'niki bu insonning qabri Buxoroda bo'lsa kerak. Buxorodagilar aytadi, bizda unaqa qabr yo'q. Davaydi Samarqanddan so'rab ko'raylik. Samarqanddagilar, ha, bizda bor, lekin xaroba, dahshat. Tushunayapsizlar? Imom al-Buxoriyda insonni qabrini qayerda ekanligini bilmaslik bu o'sha davr uchun sharmandagarchilik. Xayriyatki, qabr qayerda ekanligi ma'lum bo'ldi. Samarqand shahridan taxminan 15-20 kilometr uzoqlikdagi Payariq tumanidagi Xartang qishlog'ida, aynan mana shu yerda. Lekin haqiqatdan ham xaroba, atroflar chakalakzor, qo'pol qilib aytganda musorxonadan battar joy bo'lgan. Tartibga olishga 1-2 kun yetmasdi. Lekin ular vaqtni cho'zish yo'lini o'ylab topishadi. Ya'ni o'sha Nadim al-Jisrni Moskvadan Toshkentga samolyotda emas, poyezdda olib kelishni maqsad qilishadi. 4 kecha 4 kunduz poyezdda yurib, Toshkentdan Samarqandga keyin yana 1 kun samolyotda uchib kelgan Shayx Nadim al-Jisr janobi oliylari judayam tarixiy obidalarga, ziyoratgohlarga qiziqadigan inson bo'lgan. Shohizinda ziyoratgohida Hazrat Qusam ibn Abbos haqlariga Qur'on tilovat qiladi va kech botganda meni Imom al-Buxoriy qabrlariga qachon olib borasizlar deb delegatsiyadan so'rab qolishadi. Ular xayriyatki deyishadi, kech tushdi, qorong'i bo'ldi. Bu insonni ko'zini shamg'alatib o'sha yerga olib boramiz. Lekin u yoq hali tartibga kelmaganida bundan Samarqand, Toshkent, SSSRdan, ya'ni Moskvadan juda ham qo'rqib turishgandi. Sharmanda bo'lamiz, parvod bo'lib qo'yamiz deb. Manzilga yetib borishadi.